Mustaqil O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti marhum Islom Abdug'aniyevich Karimov O'zbekiston Respublikasini va xalqini xavfsizligini saqlash uchun Milliy xavfsizlik tashkilotini tuzadi va unga Rustam Inoyatovni rahbar etib tayinlaydi. Rustam Inoyatov esa Islom Karimovni ishonchini suiiste'mol qilib, qarindosh urug'lari bilan birga O'zbekiston davlatiga va xalqiga ziyon keltirib, tuhmat va bo'xtonlar bilan ko'plab odamlarni sho'rini quritib kelishdi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Milliy xavfsizlik xizmatining sobiq raisi Rustam Inoyatovning qarindoshlari, aniqrog'i singlisining eri Baxtiyor Ergashev va katta kuyovining ukasi Miraglan Mirzayevlar Inoyatovning soyasida qurilish sohasi bo'yicha O'zbekiston davlatini va tadbirkorlarini, shuningdek oddiy xalqini zo'ravonlik bilan talon-taroj qilgani haqida video davomida ko'rib, batafsil bilib olasiz. Baxtiyor Ergashev Binif Ltd qurilish kompaniyasining direktorlar kengashining raisi, O'zbekiston va Amerika Qo'shma Shtatlari bilan hamkorlikda ochilgan qurilish kompaniyasining dalloli. Baxtiyor Ergashev rahbarlik qilib kelayotgan kompaniya qurilish kompaniyasi bo'lishiga qaramasdan, u kompaniya qurilish ishlari bilan shug'ullanmaydi. Buyurtmachi va quruvchi o'rtasida shunchaki dallolchilik qiladi. E'tibor bering. Baxtiyor Ergashev eng kami $1 million qurilish obyektini topadi va obyektda qurilish ishlari bilan shug'ullanayotgan firma rahbarlarini qamoq jazosi bilan qo'rqitib, buyurtmachi bilan shartnomani bekor qilishni talab qiladi. Obyektda qurilish ishlari to'xtashi bilan buyurtmachiga, ya'ni qurilish obyektining egasiga chiqadi. Albatta, o'zi emas, o'rtakashlari orqali chiqadi va qisqa fursatda qurilish ishlarini tugatishga va'da berib, obyektni qo'lga kiritadi. Baxtiyor Ergashev o'zi hech qayerga imzo qo'ymaydi. Buyurtmachi bilan tuzilgan shartnomaga Binif Ltd kompaniyasi direktori Fayziyev imzo qo'yadi. Shartnoma imzolanishi bilan Baxtiyor Ergashev qurilish obyektini egasidek buyurtmachiga aylanadi va boshqa bir kichikroq qurilish firmasiga qurilish obyektini ko'rsatib, qurilish obyektini topshiradi. Baxtiyor Ergashevning asosiy prinsipi hech qachon haqiqiy buyurtmachi bilan ish bajaruvchini ko'rishtirmaslikda. Qurilish obyektida 70-80% ish bajarilib bo'linganidan keyin haqiqiy tomosha boshlanadi. Turli xil bahonalar bilan ish bajaruvchi firmaga 1 so'm bermasdan, ishchilarni ish haqqini to'lamasdan obyektdan haydab yuboradi. Baxtiyor Ergashev ish bajaruvchi firmani pulini to'lamasdan haydaganidan tashqari, shartnoma tuzilayotganida bergan avans pullarini ham qaytarib berishni talab qiladi. Albatta, bu ishlarni qayni akasi Rustam Inoyatov va hamkori yengilmas prokuror Miraglan Mirzayevlarga ishonganidan qiladi. Agarda ish bajaruvchi avansni qaytarishga qarshilik qilib, o'zini va ishchilarini haqqini talab qilsa, Baxtiyor Ergashev prokuror Miraglan Mirzayevni ishga soladi. Zudlik bilan ish bajaruvchini ustidan jinoiy ish qo'zg'atiladi. Prokuror janoblari ish bajaruvchini izolyatorga qamaydi. Bechora ish bajaruvchi qamalib ketmaslik uchun Baxtiyor Ergashev aytgan pulni qaytarishga rozi bo'ladi. Ish bajaruvchi izolyatorda yotganida Rustam Inoyatovning kichik kuyovi Baxtiyor Ergashev qurilish obyektida oxiriga yetib qolgan qurilishni tugatish uchun o'ziga tegishli qurilish firmasi bilan shartnoma tuzadi. Lekin bu galdagi shartnoma yuqori qiymatda tuziladi. Ergashev tuzgan strukturasiga ko'ra bankdan kredit olinadi. Kredit eng kami $1 million miqdorida bo'ladi. Ergashev bu pullarni qaytarish to'g'risida umuman o'ylamaydi. Chunki uning orqasida Milliy xavfsizlik xizmatining boshlig'i qayni aka Rustam Inoyatov va prokuror Miraglan Mirzayev bojasi turibdi. Bundan tashqari birorta shartnomada Ergashevning shaxsiy imzosi yo'q. Masalan, 2011-yili Toshkent shahar Sergeli tumanida qurilish obyektida 70% ish bajarilgach, Baxtiyor Ergashev o'z o'yinini boshlaydi. Baxtiyor Ergashev qurilish obyektiga kelib, ish bajaruvchiga qurilishdagi qandaydir kamchiliklarni ro'kach qilib, ish bajaruvchini qattiq haqorat qiladi va obyektdan ketishini talab qiladi. Qurilishi tugab qolay degan obyektni shunchalik tashlab ketishni emas, balki qurilish boshlanishidan oldin avans tariqasida ish bajaruvchining hisob raqamiga o'tkazilgan $2 million naqd holda qaytarib berishni ham talab qiladi. Ish bajaruvchi Shomurodov o'zining shefiga telefon qiladi. Shef esa bu Salim Abduvaliyev. Aniqroq qilib aytganda, nafaqat O'zbekiston yoki SNG davlatlarida, qolaversa Osiyo, Yevropa qit'alarida Bek aka nomi bilan tanilgan obro'li salimboyvachcha bo'lgan.
Uzoq yillik tajribasidan kelib chiqqan Salimboy o'sha davrda Milliy xavfsizlik xizmatidagi Inoyatovning qudratini inobatga olgan holda shunday katta pulni qaytargan, lekin jahli chiqqanini bildirmagan. O'sha paytlari Rustam Inoyatovni soyasida oson yo'l bilan pul topib, o'zini qo'yarga joy topolmay qolgan Baxtiyor va Miraglamlar Rustam Inoyatov o'lmaydi, umrbod xavfsizlik xizmatini boshqaradi deb o'ylashadi. Lekin bir narsani unutishadi. Mafiya o'lmaydi va bunday g'irromliklarni hech qachon kechirmaydi. Toshkent viloyati Kibray rayoni Do'rmon qishlog'ida bank plastik kartochkalari va savdo terminallarini korpuslarini ishlab chiqaruvchi fabrika binosini qurilishi bo'yicha tenderda Baxtiyor Ergashevning o'rtakashlari g'alaba qozonadi. Baxtiyor Ergashev doimgidek qurilish obyekti o'zinikidek boshqa ish bajaruvchini qidiradi va Eldorado Service Plus qurilish firmasini direktori Hasanov bilan fabrikani qurilishi bo'yicha shartnoma tuzadi. Shartnomaga asosan Baxtiyor Ergashev qurilish uchun oldindan 1 milliard 300 million so'm avans to'laydi. Qurilish proyektiga ko'ra fabrika 2 etajdan iborat bo'ladi. Qurilish boshlanadi. Birinchi etaj ishlari bitib, ikkinchi etajning tomi yopilishi bilan Baxtiyor Ergashev o'z o'yinini boshlaydi. Qurilish obyektiga kelib, turli xil bahonalar bilan ish bajaruvchi Eldorado qurilish firmasining rahbarini haqorat qilib, ishchilari bilan birga obyektdan haydab chiqaradi. Ularning barcha qurilish texnika va asboblarini tortib oladi. Bundan tashqari shartnomaga asosan qurilish uchun oldindan berilgan avansning 50%ni, ya'ni 650 million so'mini qaytarishni talab qiladi. Eldorado firmasi pulni qaytarmasligini aytadi va shartnomaga asosan Baxtiyor Ergashevning qo'l ostidagi Binif Ltd kompaniyasi Eldorado firmasidan qarzi bor ekanini aytadi. Bundan tashqari Baxtiyor Ergashev tomonidan tortib olingan qurilish texnikalarini qaytarib berishni talab qiladi. Baxtiyor Ergashevning hamtovog'i Miraglam Mirzayev ushbu aferada Eldorado firma rahbarini aybdor qilib ko'rsatib, Eldorado firmasiga avans tariqasida berilgan pulni hech bo'lmasa 50%ni tortib olish maqsadida Binif Ltd va Eldorado firmalari o'rtasida tuzilgan shartnomada kafillik qilgan bankning baholash bo'limining mutaxassisi Shabutayevni 10 yillik qamoq jazosi bilan qo'rqitib, qurilish obyektida Eldorado firmasi bajargan ishni 650 million so'mga baholashni talab qiladi. Shabutayev 10 yillik qamoqdan qo'rqib, Eldoradoning ishini 650 million so'mga baholab, akt yozadi. Miraglam Mirzayev o'zining kuch-qudrati bilan soxta aktga asosan Markaziy bank rahbaridan Eldorado firmasining hisob raqamidan 650 million so'mni o'zlariga tegishli hisob raqamiga o'tkazib yuborishini talab qiladi. Oxir-oqibat Toshkent egalari Eldorado firmasining hisob raqamidagi 650 million so'mni so'roqsiz tortib olishadi. Baxtiyor Ergashev esa biznes planini davom ettiradi. Bitishiga sanoqli kun qolgan binoni qurib bitkazish bo'yicha o'ziga tegishli Ankor kompaniyasi bilan 1 million 700 ming dollarlik shartnoma tuzadi va shartnomada ko'rsatilgan 1 million 700 ming dollarni Davlat bankidan qurilishga deb oladi va u pulni ham o'zlashtiradi. Rustam Inoyatov boshchiligida Baxtiyor Ergashev, Miraglam Mirzayevlar 2016-yilgacha birgina qurilish sohasidagi maxinatsiyalari bilan ko'plab odamlarni sho'rini quritishdi. Bundan tashqari Markaziy bankning sobiq rahbari marhum Fayzulla Mullajonov, Moliya vaziri Rustam Azimov va boshqa ko'plab mansabdor kishilar ushbu qurilish maxinatsiyasida sherik bo'lishgan. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev aytganidek, O'zbekistonning oddiy xalqi naqd pul yetishmaganidan ish haqlari va pensiyalarini vaqtida ololmay azob chekayotgan bir zamonda ayrim mansabdorlarning qarindosh-urug'lari, ayniqsa Milliy xavfsizlik xizmati raisi Rustam Inoyatovning qarindoshlari oyoqlarini davlat hisobiga keng yoyib mazza qilib yashab kelishdi. Go'yoki ular uchun hech qanday qonun yo'qdek, ularni hech kim jazolay olmaydigandek o'zlarini erkin his qilib kelishar edi. Islom Abduganiyevich Karimov qo'l ostidagilaridan birinchi bo'lib aytilgan ishni o'z vaqtida bajarishni talab qilar edi va doim qonun barchaga barobar, kim bo'lishidan qat'iy nazar hamma qonunga amal qilish kerak derdi. Shuning uchun ham o'z qizini qilgan jinoyatlariga yarasha jazolashlariga rozi bo'lgan. Shunga qaramasdan bir-biriga quda anda bo'lib tomir yoyib yuborgan ayrim mansabdorlar, ya'ni Rustam Inoyatov boshchiligida Respublika bosh prokurori Rashid Qodirov, Moliya vaziri Parpiyev va Miraglam Mirzayevlar
Tog'a, amma, jiyan va kuyovlari bilan birga O'zbekiston Respublikasining qonun-qoidalariga amal qilmasdan marhum birinchi prezident Islom Abdug'aniyevich Karimovga va butun O'zbekistonga xiyonat qilib, qarindosh-urug'lari bilan birgalashib, korrupsiya epidemiyasini O'zbekiston bo'ylab tarqalishiga sabab bo'lishdi.